Endi sinus va kosinuslar yig'indisi va ayirmasi formulalari bilan tanishamiz. Bular quyidagi formulalar. Birinchisi sinus alfa qo'shib sinus beta. Bu teng 2 sinus alfa plus beta taqsim 2 kosinus alfa minus beta taqsim 2. Navbatdagi formula sinus alfa minus sinus beta. Bu teng 2 sinus alfa minus beta taqsim 2 kosinus alfa plus beta taqsim 2. Kosinuslar uchun endi kosinus alfa qo'shib kosinus beta teng 2 kosinus alfa qo'shib beta taqsim 2 ko'paytirib kosinus alfa minus beta taqsim 2. Va nihoyat ikkita kosinus ayirmasi. Kosinus alfa minus kosinus beta. Bu teng 2 minus 2 sinus alfa qo'shib beta taqsim 2 ko'paytirib sinus alfa minus beta taqsim 2. Mana bu to'rtta formulani ko'rib chiqamiz. Shu formulaga doir misollar o'rganamiz. Xo'p, qanday qilib eslab qolsak bo'ladi? Birinchisida sinuslar yig'indisi, sinuslar ayirmasi, kosinuslar yig'indisi, plus kosinuslar ayirmasi, minus. Eslab qolish uchun hamma formulada 2 bor oldinda. Har birida 2 bor. Har birida alfa qo'shib beta taqsim 2 bor. Alfa qo'shib beta taqsim 2, alfa qo'shib beta taqsim 2. Mana bu yerda alfa plus beta taqsim 2, alfa plus beta taqsim 2. Har bitta formulada alfa minus beta taqsim 2 bor. Alfa minus beta taqsim 2. Mana bu yerda alfa minus beta taqsim 2, alfa minus beta taqsim 2. Xo'p, endi sinuslar qo'shilganda qo'shuv sinusning ichida bo'ladi. Alfa plus beta taqsim 2. Ayru kosinusning ichida bo'ladi. Demak, sinuslar qo'shilganda qo'shuv sinusning ichida bo'ladi. Sinuslar ayrilganda ayru sinusda bo'ladi. Sinus alfa minus beta taqsim 2. Ikkinchisi kosinus bo'ladi. Sinuslar qo'shilganda va ayrilganda birida sinus, ikkinchisida kosinus bo'ladi. Sinus, kosinus. Xo'p, endi kosinuslar qo'shilgandachi? Kosinuslar qo'shilganda har ikkalasida kosinus bo'ladi yoki har ikkalasida sinus bo'ladi? Yig'indida har ikkalasida kosinus, ayirmada har ikkalasida sinus bo'ladi. Bundan tashqari ayirmada mana bu yerda minus, minus bo'ladi, ishora minus bo'ladi. Xo'p, shunday yo'l bilan biz bu formulalarni eslab qolishimiz mumkin.